Mana hammamizda o'zimizga yarasha g'am, tashvish, o'y, fikrlar, o'ylantirgan muammolar bor. Qalbimizni, kallamizni egallagan. Beg'am odam yo'q-da, agar aql hushi joyida bo'lsa-edi. Endi Rasululloh aytayaptilar, hamma g'amni bitta g'amga almashtir. Tirikchilik, sog'lik, bola chaqa, tinchlik, qo'yingki, sanog'i yo'q bu g'amlarimizni. Shu g'amlarda hammasini bitta g'amga almashtirgin. Allohni rozi qilaman degan g'amga almashtirgin. Kafahullohu hamma dunyohu. Kim shunday qilsa, Alloh bu insonni dunyo g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Ehtimol kimgadir bu og'ir tuyular, ehtimol kimnidir tushunishi qiyin bo'ladi. Qanday endi shunaqa qilib qo'ysam hamma yo'g'im hal bo'lib qoladi. Rasululloh shunday dedilarmi? Demak shunday bo'ladi. Chunki u zot as-sodiqul masduq bo'lgan zot. Endi sen ishonmayapsanmi? Bu sening muammoing. Endi sening muammoing hal bo'lmaydi. Chunki sen Rasulullohning va'dasiga kelanyapsan.